Do'stlar, bugun qanaqa kunligini bilasizmi? Bugun mening eng baxtli kunim. Chunki aynan shu bugun 29-oktyabr bizni turmush o'rtog'imiz bilan turmush qurganimizga 1 yil bo'pti va turmush o'rtog'imni tug'ilgan kunlari ham aynan shu bugun. Tanishgan kunimiz ham bugun. Keling, bugun to'y kunimizni birgalikda yodga solamiz. Mana mashinalarda, mana oq liboslarda, krasna daroshkalarda shunaqa chiroyli afarmleniyalar ostida kelin bola bo'lib kirib kelganman. To'g'riga kelsam, to'y kunim esimga tushib ketdi. O'rtoqla biz nimaga aynan xo'jayinim bilan to'yimizni oqshom to'yxonasida qilishga qaror qilganmiz, chunki bu yerda birinchi navbatda ofitsiantlar zo'r xizmat qilishadi. Albatta, men to'xtalib o'tishim kerak bu afarmleniyaga. Biz zo'r afarmleniyaga tanlaganmiz. Endi o'zingizni fikrsizga qarab, kelinki yo'q kelib, xohlagan afarmleniyalarni tanlasangiz bo'ladi. Hamma xizmati bor bu yerda. Sahna, monitor, afarmleniya, fotozona deysizlarmi? Davolni bo'lganmiz. Bizga shu darajada yoqqanidan ofitsiantlarning xizmati, taomlari bir-biridan mazali, hammasi yoqqanligi uchun biz oradan 4-5 oy o'tib tog'am o'g'li jiyanimni shu to'yxonada uylantirdik. Bugun to'y bor ekan, o'rtoqlar, qudalar kelishdan vaqtliroq sar keldim. Sizlarga obzor qilib berish uchun mana hozir ofitsiantlar dasturxonga nozik ne'matlarni qo'yishyapti. O'zingizlar xohlagan menyularni tanlab ketsangiz bo'ladi. Hatto mana sushilargacha qo'yib berishadi, ko'ryapsizlarmi? Sahna, men bunga to'xtalib o'tmoqchiman. Sizlar o'zingizlarni xohishlarga qarab, xohlasangiz katta sahna qildirsangiz bo'ladi, xohlasangiz o'rtacha sahna qildirsangiz bo'ladi. Ularni shu afarmleniya, sahna, monitor xizmatlari ham bor. Shahnoza opa, o'zlariga murojaat qilasizlar, men raqam qoldiraman. Undan tashqari monitorga e'tibor qaratinglar. Kelinki yo'q, to'ydagi jarayonini o'zi ko'ra olmaydi. Ko'pchilik rasmga tushadi, kelib biz umuman o'tirmaganmiz, rasmga tushganmiz, lekin to'yimizni har holda monitordan jonli ko'rib turganmiz. Xohlasangiz sizlar to'g'ridan-to'g'ri to'yxonada bo'layotgan jarayonni kelin-kuyovga ko'rsatish maqsadida monitorni ham gaplashib qo'ydirsangiz bo'ladi. Man chuqur minnatdorchiligimni bildirmoqchiman oqshom to'yxonasiga, Shahnoza opaga alohida rahmat aytmoqchiman. Monitor, afarmleniya hamma-hammasini ko'nglingizdagidek zo'r qilib berdilar. Biz oqshom to'yxonasini tanlab ketdik. Adashmadik, o'ylaymanki, siz ham eng yaxshi kunlaringizni oqshom to'yxonada o'tkazasiz. Sog' bo'linglar, hamma baxtli bo'lsin.